Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Ready Minecraft. Bugungi videomizni boshlaymiz. Qani like bilan obuna qo'ying. Bugungi videomizni boshlaymiz. Ko'cha yomon issiq, ey. Ketdik tashqariga chiqaylikchi. Rosa zerikib ketdim uyda. Hamma qishloqlar ko'chada nima qilyapti? Qalaysan 02? Shayo. Qalaysiz? Qalaysan? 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 Bo'pti, ketdik. Mayli, tuxum bor ekan, olib qo'yaman. Va. Ay, yur ketdikchi. Yur, do'konga magazin ochilgan. Akacha, bizni magazin ochildi do'stlar. Bitta qishloqqa ochgan. Ketdik. 02. Let's go. Bir tezroq kirib steak, keyin anavi pechenye, keyin tort olaylik. Bo'pti, olamiz. Assalomu alaykum братан, qandaysiz? Ha, yaxshi, qandaysan sen, Redi? 02 senchi? Ey, 02 deb o'ylab qolibman sen aytganingga, Redi. Darling emasmi? Darling. Ey, narsalarni olsang pulni berib ket. O'zi yaqinda ochdim. Yana kambag'al bo'lib qolmay. Ay, yo'q. Ey. Beramiz, beramiz. Qo'rqmang. Qo'rqma. Qo'rqma. Kal. Nimaga ostimdan kuladi? Papamga aytib beraman. Ey, liboyga javob, tushundingmi? Xohlaganingni chaqir, ishonganingni chaqir. Ey, стоп, стоп, bo'ldi. Urushmanglar. Tezroq narsalarni olib ketamiz keyin. Pulni o'zing berib qo'y, kecha berganimni. Bo'pti, berib qo'ydim. Kartadan tashlayveraman. Berib bo'ldim, pulni nimaga kartadan tashlayman? Iye. Shunaqa bo'lgandan keyin miyang ishlamay qoladi issiqqa. Огород ni bosma, hozir qishloq yana yig'laydi. Redi, qandaysan? E, baqirmay chumo. Kel, tezroq narsalarni tepa deymizmi shu yerdan? Hozir o'ylab ko'ray, o'ylab ko'ray, o'ylab ko'ray, o'ylab ko'raman, o'ylab ko'raman, o'ylab ko'raman, o'ylab ko'raman, yana o'ylayman. Tepa deymiz ekan. 5 minutdan keyin bor, o'tirib turing. Ha, bo'pti, boraman 5 minutdan keyin. 5 minut emas endi, 2 minutda boraman. Ungacha nimadirlar qilib turamiz. Do'stlar, o'ynaymiz. Ketdim, bo'ldi, 2 minut kutib o'tiraman. Men chiqyapman 02cha. Okey, 100%. Men hozir stol qo'yaman. Aha, xo'p. Bu tezroq. Qornim ochqib ketdi. Bu tezroq, tezroq, tezroq. Manzarani qaranglar, o'rmonni o'rtasidagi qishloq ekanda bu ham. Qo'y to'rt. Olib tashlab yerda. O'zim bilaman. Kola olmoqchi edim, Coca-Cola. Kola bo'lmasa hayot bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Yashab bo'lmaydi umuman. Ha, sen yasholmasang kerak edi. Bo'pti, ikkita to'rt olganmisan? Yemasang yema, o'zim yeb qo'yaman. A, bo'pti. Voy, yedim, nimaga endi yemasang yema deyapsan? Sorry, sorry, adashib ketdim. Yedim debman. Yeding. Yeding-ku. Yeging kelmasa, o'zim yedim-ku. Qanday o'zim yeyman? Короче, yeging kelmasa, yema. Boy yedim baribir. Bo'pti, ye, farqi yo'q. Pechenye zo'r ekan, lekin kecha ham olgandim. Ochilgan kuni bordim-da. Mana shunaqalarni olib kelgan ekan. To'ldirmagan dem narsalarni. Yeylik maza qilib. 100%. Men ham yeyapman. 100%. Aniq. Aylanma luchi. Tra, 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 tra. Hingili, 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 hingili. Men Neymarni muxlisiman. Para dudu bayla. Yura tezroq, Redi, do'kon kiraylik. Okey. Yur tezroq. Eshikni olib qo'ydim. Ve. Qanisan ey? Kirib bo'pti. Men ko'rinmas odamman, Betmanman. Ey, Betman ko'rinmaydi emas-ku. Ko'rinmaydi-ku. Ko'rinmaydi, o'sha короче. Ko'rinadi-ku. Menga farqi yo'q. Miau, miau. Mushukmisan, miyovlaysan? Bo'pti, uyingga bor, короче. Mana uni ertalab chiqaraveramiz, uxlaylik, charchab ketdim. Ertalab ketibdi-ku. Tezroq turish kerak edi. 02 ga tush tezroq. 6 sekund, 1 minut. Hozir. Ha, bo'pti, tezroq tush. Betimni yuvib oldim. Rosa issiq debman. Shayob! Men yetib keldim. Shuni to'g'ri aytsang bo'lmaydimi? Salomda sh bor, a, sh. Shayon bo'ladi. Bo'pti, yurchi. Janob merni yoniga boraylik. Do'kon sotib olasizlarmi degandi kecha. Nimagadir sotmoqchi ekan. Nega? Janob merdan moliya olib do'kon sotib olaman. Bo'pti. Janob mer, ana bizga pul berib turing, do'kon sotib olmoqchi edik. Qancha? Dangal ayt, beraman. 2 stak berib yuboring. Keyin qaytarib beramiz. Ana 02 emas, o'zim qaytarib beraman. 100%. Bo'pti, ana birinchi sandiqda turibdi, eng tepadagi. Shumi? Ha, shu bo'ladi, boshqa nima bo'ladi? O, tezroq. Bo'pti. Hozir olaman. Men ham gapiray, importnilar. Kim importni? O'z pulni qo'yaman. Ha, hazillashyapti. Jimay 02. Okey. Janob mer, oldim, bo'pti, ketdim. Bo'pti, sog' bo'l. Bitta qolib ketibdi, oldim. Bo'pti, tez ket, inlamay. 02 qani ekan, ketib bo'ldi shu. Do'konda. Sonik. Men yana necha marta aytishim kerak? Men Sonik emasman, Batmanman. Sorry, Batman. Sorry. 6 7. O'yle. Do'kon sotib olamiz, короче, kalvatchi. Tuxum kalla. O'z papamga aytib beraman. Sotmayman o'zi. Sotmasang sotma, biz ham o'lib turganimiz yo'q, senga rahmimiz kelib olyapmiz. Bo'pti. Kalma, tuxum kallaman. Uravermayman, mayli. Bo'ldi, 02 urma kalvatchani. Okey, 100%. Urmayman, bo'pti. Asabimga tegmasin unda. Anjan shapalag'idan beraman. Hop, bo'ldim. Yurib ketdik. Chiqmay qo'yur, o'sha yerda o'tirsin. Короче, uni hozir ketkizib yuboradi. Endi bizni do'koni. Ana shu kal dedi, ustidan kuldik, mazza qilib. Hozir chiqib ketadi, короче. Mana u ketgandir ham o'zi. Tez ketadi-ku. Ketdimi 02? Ha, raketkada uchirib yubordim. Nima? Raketkada? Da, 100%. Yomon zo'r uchdi, baqirib uchdi. Va deb. Qanday uchirding? Raketkaga sig'adimi? Ha, meni raketkam 1 metrlik-ku. Bemalol peshonasi sig'di. O'lib qolmagan bo'lsa bo'ldi, короче. U ana birinchi klet keldi. Men klet emasman. Просто yangi do'kon qulluq bo'lsin. Bo'pti, ketdim. Пока. Jinni qo'ygan bu. Narsa olishga kelsa bo'lardi-ku. Ha, u boyagi uni ukasida jinniroq. Boyagi jitel bor-ku. Ha. Bugun sizlar bilan men xayrlashaman. Hammaga ko'rishguncha deb qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr do'stlar, like, obuna bo'lib qo'yinglar. Xayr.